Assalomu alaykum barchaga, Ravshan TV kanalini qadrli obunachilar. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga shunaqa chiroyli bir-biridan zo'r so'riladi. Video davomida narxlari, dastlabkalari, hozirgi kunda necha pul bo'layotgan, qana assortimentlar bor. Video davomida Davron bey akam bilan chiroyli qilib ma'lumotlar berib o'tamiz. Assalomu alaykum xonbey aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Charchamayapsizmi? Shu birinchi so'rimiz razmeri qanaqa? Bu razmeri 2.5 ga 3. Aha. Razmeri 2.5 ga 3, narxlari 3.800.000 so'm. 3.800.000. Material yuqoroqlari bor, ular arzonroq. Bu razmerlar 3 milliondan ketaveradi, 6 million, 7 milliongadir. Aha. Batareyalar ham o'zi baquvvat ekan-a. O'shani hisobiga. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Sizlarga davlat tarafidan qo'yilgan ofitsialni avtobuslarni taklif etamiz. Moskva, Toshkent, Toshkent, Moskva hamda Sankt-Peterburg, Toshkent reyslari har kuni 20:00 da jo'naydi. Batafsil ma'lumotni ekraningizdagi raqamlar orqali olishingiz mumkin. Bunga ular ancha qimmatroq. Qimmatroq yuradi-da. Xohlasa laklari yaxshi, aka. Yo'q, beriz olib, garantiya. Qaytondan ko'rsatib. Butcha boshqacharoq fasonda ekan. Ular razborni yig'ishtiriladigan sovri bular. Ha, demak, yig'ishtirib, sezonatgandan keyin bir chekiga olib qo'ysa bo'ladi. Keyin olib ketgani ham qulay, ha? Uzoqroq masofalarga, joylarga, Toshkent, Voha, qolgan joylarga Suzuviga cho'rada bemalol. Yig'ilib. Damazga ham sig'adi bu sovri. Aha. Pollar qalinligi qanday bo'ladi? Pollar qalinligi aslida 2-3li hozir. 23li. Aha. 23liklari. Oyoqlari, yong'oq bog'lari, sasnadan bular yig'ishtiriladigan razbor misori. Narxi nechta hozir? Ular narxi 4 million jicha kami bor. 4 million kami bor. Qalinligi yaxshi ekan-a bu tomondagi. Qalinligi 5li yoshlar. 5li ekan chiroyli. Hop, narxi tomondagichi? Bunisini ham razmeri yaxshi bilan bir xil, buni razmeri narxi 4 million 500 ming so'm. Aha. Gulli yo'q bo'lgani bilan ancha qimmatroq. Bular halicha tozalar materialdan bo'lgan, ularga nisbatan. Ha, o'zi ko'rinib turibdi, o'zi bitta hali ajoyib chiroyli chiqibdi. Pollari hamma sasna, o'sha pol 23li bularda ham. 23li bo'ladi. Oyoqlari yong'oq bog'i sasnadan. Bu ham chiroyli chiqibdi. Bu necha pul hozirgi kunda? Bu 4 million 500 ming. 4 million 500 ming. Endi bu ishlatilayotgan materialni qalin yupqaligiga qarab narxi o'zgarib boraveradi. Nisbatiga qarab turib. Hop, bu yonidagi chaki? Bu yonida 3 million 800 ming. Bu ham razmeri bir xilmi? Ha, razmeri bir xil. Aha. Hop, razmerlarni ham zakaz qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Zakazga qarab qilaveradi. Aytgan razmerlarda qilib beramiz. Buncha boshqacharoq fasonda ekan-da, chiroyli bunaqa gulli. Guli boshqacha ham o'zi. Bu qo'lda o'ylgan ruchnoy gul bular. Ha. Qo'l mehnati, qo'l mehnatda qilingan ekan. Ham chiroyli. Hop, bu tomondagilarchi? Ular razmeri 3x3. Aha. Ularni narxi 4 million. 4 millionga ozgina o'tib beramiz. Nechta odam sig'adi? 15 kishilik-da, 15 kishilik. Adami kinen telefon qiladigan bo'lsa, oilada necha kishi bo'ladigan bo'lsa, o'shanga qarab tavsiya ham beraverar ekansiz. Shu razmerda endi olsangiz bemalol sizlarga yetadi. Qalinligi yaxshigina qalin ekan, aka. Bu ham qalin. Ko'rinayotgan bo'lsa, baquvvatligi yaxshi. Buni necha pul dedingiz? Bu 4 million. 4 million. Chiroyli narxlarda. Hop, bu tomondagi? Bunisini 3 million qilib beramiz. 3 million qilib beradilar. Buni razmeri 240 ga 290. Agar xon narigilar bilan bir xilda bu. Bir xil bo'ladi. Xonini so'raganlarga ham beraverasiz. Beraveradi. Alohida bo'ladi. Xona ham alohida bo'ladi. Necha pulda xonlar endi? Xonlar 300 ming so'm mana shu razmerdalar. 300 mingdan boshlab necha pulgacha ketaveradi? 150 mingdan boshlab 600 mingacha ketaveradi. 600 mingacha razmeriga qarab bir ketaveradi. Hop, endi nari tomondagilar yotamiz. Ketdi. Bir-birida chiroyli so'rilar ko'p ekan mana. Xudo xolasa. Buni ham baland pastidagi bor ekan-a. Bu pastroq ekan. Ularcha pastroq. Bu rosa bitta oilaga mos ekan, bitta ro'zg'orga. 7-8 kishilikda mana shular. Bu razmeri? Bular 2.10-2.60. Narxi 2 million. Ozgina o'tib beriladi bular narxi. Hamma bop ekan-da, yengil. Olgan odam ham tabaqa ko'tarib yurgani ham yengil bular. Yengil bo'ladi. Bu yonidagichi? Bular o'shalik boshida ko'rilgan so'ridan. Razmeri 2.5 ga 3li, 3.800 ming so'mli so'ri bu. Chiroyli chiqdi. Xudo xolasa bular laklar ko'chib ketmaydi agar. Ularga behijolat. Demak, arta-arta ishlab chiqaradi, bemalol. Xudo xolasa buyum bo'lib qoladi. Hop, bu tomondagilarchi? Buni ham razmeri 2.10 ga 2.60lik. Bu taxtasi qalinligini hisobiga bular juda qimmatroq, 2 million 500 ming so'm bular. Qalinligi. Mollar juda yuqoroq. Shunga qarab ham narx o'zgaraveradi. Asl bilan buni hisob 500 ming so'm razmisasi bor, taxtasi qalinligini hisobiga. Xo'p, aka, bular taxminan qancha xizmat qiladi? Bitta xonadon. Salqin joyda tursa 30 yil, 40 yil turadi. 30 yil, 40 yil turaveradi. Salqin joyda turish kerak, to'g'rimi? O'zini saqlash. Yomg'irdan saqlash kerak-da bular. Optik yomg'irdan saqlashsa bo'ldi.
30 yıl 40 yıl 30 yıl 40 yıl. Endi o'zlarga ham bog'liq. Chiroyli qilib ishlatadigan bo'lsa, undan ham ko'p ketadi. Xo'p, narigi tomonda kichikroqlari bor ekan. Ular choyxona bo'lib so'rilar ular, kiyimochi so'rilar. Dacha qilaman deganlarga, to'g'rimi? Shunaqa choyxonalar qilaman deganlarga, oshxonalarga ham optimiga chiroyli qilib berasa ko'proq. Ular necha pulda endi? Ular hozircha 1 million 200 ming so'm. Razmeri? Razmeri 1.5 ga 2 metr. Ularda ayağı o'zi juda pastroq bo'ladi-da. Pastroq bo'ladi. 1 metrli bo'ladi. Bularga 120 ga ayaq qo'yilgan hozir. Shuni hisoblagan juda qimmatroq. Buni 900 ming ga ham qilsa bo'ladi. Ayağini juda pastroq qilib, o'sha taxtalanchi yupqaroq qilib. Hozir Toshkentga borganimizda ko'p oshxonalar so'riga o'tishdi. Nimaga aytsam, dam olar ekanda ko'p odamiz ayolda o'sha nimadan tushganidan keyin qator oshxonalarda kirganimizda faqat so'rat, o'tirib jicha oyoq qo'lda uzatib yosh kattalar emas, faqat so'rda o'tirarga. Ko'p oshxonalarda kami 10 kompleks so'riq qo'yishar ekan, chiroyli qilib. Demak, arzon qilib berasiz, oshxona dedilarga, kelishdir ko'proq olsa, hollari bilan so'riq qilib beriladi. Bu tomonda ham bor ekan mana assortimentlar, bu pastlarda mana, ash tomonlarda endi ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Stoldan qo'shib bering deganlarga stoldan ham qo'shib beriladi. Oldiga aka. Qo'shib beriladi, stollar alohida. Ha, summasi alohida bo'ladi. Necha puldan bo'ladi endi u? Stollari 250 mingdan 1 million 200 minggacha bo'ladi. 1 million 200 minggacha ketaveradi. Mana do'stlar, so'rlar ko'rsalang bo'ladi. Necha xil bor aka assortiment? Yo'q, bu yerda hisob yo'q. Taxminan. 15 xil. Bor, ha? Demak, sizga Telegram, WhatsAppdan yozilsa, rasmlarni tashlab beraverasiz. To'g'rimi? Klientlarga ma'qul kelib o'zimiz kelib olib ketamiz deganlarga ham qulay. Tanlab olib ketib, talashib borib chop ketishaveradi. Manzilni bitta zo'r tushuntirib bering, bo'lmasa o'zingiz kelishadigan bo'lsa. Xo'p. Yangi do'kon degan joyda endi Marg'ilon bilan Qumtepaning o'rtasida. Ha, Qumtepaning o'rtasida. Kelib, sizga telefon qilsa, uchrasiz, chiroyli qilib, bitta mashinalar gaplashib, shopiladi. Shopillar bor, gaplashib bersangiz, arzonroq gaplashib bersangiz, chiroyli qilib olib ketishaveradi. Agar kelishib olsangiz, dastavkalarni ham qilib beraverasiz. To'g'ri, pulini berishsa, chiroyli qilib beraverasiz. Mana do'stlar, sizlarga qo'ldan kelsa ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Anaqa fikrlaring bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldirsalaring, keyingi videolarda to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. 1 2 4 5 chetini qo'shib olamiz. U ichkaridan bor ekan. Ha, ichkaridan so'rlarimiz bor ekan mana. Xo'p, ular qanaqa ekan? Bu razmeri 242-90 li, bu 8 million ozgina kami bor. Ozgina kami bor. Qimmatligini sabab mana taxtasi 7 li bularda. Ha, 7 li qalin bo'ladi. Hozir bu yig'ilgan holat mashinalar. Mashinalar yig'ishtirilgan holati mashinalar o'chib ketgan. Yig'ilgan holati shular bo'ladi. Shular holatda chiqib ketaveradi. Ixchamgina o'lib qolar ekan. Yig'ishtirib bitta joyga olib qo'ysa ham rosa ixcham bo'ladi. Onlarni ham naqli gullik qilib beraverar. Ha, xonlar ashlar 800 ming so'm, mana so'rini kitob ular. Ha, 800 ming so'm. Ha, xonni o'zi 800 ming. Bular faqat so'riga qo'shib beriladi xolos, xonni o'zi sotilmaydi bularda. Ha, faqat so'riga qo'shib beriladi. Demak, komplekt olganlarga komplekt beriladi, donalari sotilmaydi. Bu hali olibdalari sotilmaydi. Ha, chiroyli qilib taklab qo'yishsa tayyor. Mashinalar yig'ishtiriladi, mashinalar. Ha, mana. Chiroyli, zo'r chiqibdi. Do xolasa bemalo kelsalaringdan bo'laveradi, telefon qilsalaringdan chiroyli qilib beradilar. Do xolasa. Sog' bo'lasa mana qo'ldan kelsa ma'lumotlar berib o'tdik.